Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Hammaga xayrli kun. Bizga esa endi xayrli tun bo'ladi. Endi uxlatinglar, janoblar. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle Hammaga assalomu alaykum. Biz sizlarga zo'r yangilik tayyorlagani chiqdik. Xudo xolasa bir necha soatlarda o'zim istoriya qo'yaman sizlar uchun. Kutinglar. Alaykum. Uzoq vaqtdan keyin men sizlar bilan ko'rishmoqmiz. Sizlarni juda ham sog'indim. Bugun ko'chaga chiqib fotosessiya qildik. Bu fotosessiya uzoq vaqt tayyorlanayotgandik. Nimaligini xudo xolsa yangiligimizni 2-3 kunda sizlarga obязательно aytaman. Bu fotosessiyani aynan Zamzam studiyasidan boshladik. Qaranglar, yangi yil oldi qanaqa chiroyli fonlar qilishibdi. Va boshqa fonlari har doimgidek sizlarga tanish. Dastlab hamta gender party qilgandik biz. Buni xasal xonalari bor. Bemalol kelib fotosessiya qilsanglar bo'ladi va eng super narxlarni Zamzam studiyasida topasizlar. Yangiligimizni kutib qolinglar. Xudo xolasi 2-3 kunda sizlar uchun super yangilik aytamiz.